Biz ham sizni parrandachilik, chorvachilik hamda baliqchilik faoliyatingizni samaradorligi uchun sizni xursand qilish va daromadingizni oshirish maqsadida mehnat qilamiz. Biz yoshmiz, hali hammasi oldinda. Bizning asosiy qadriyatimiz malakali mutaxassislar tomonidan zamonaviy ishlab chiqarish uskunalari yordamida toza, ekologik va sifatli yem mahsulotlari ishlab chiqarishdan iborat. Jamoamizda 30 ga yaqin yem mahsulotlari ishlab chiqarish uchun xodimlar, 20 ga yaqin savdo xodimlari, 10 ga yaqin ofis va mahsulotlar sifati uchun mas'ul xodimlar mehnat qiladi. Biz so'nggi bir yil ichida 10 kishilik jamoadan 60 kishilik jamoaga aylandik. Ishlab chiqarish ko'rsatkichlarimizni eng yuqori darajaga ko'tardik. Biz barcha turdagi xonaki hayvonlar uchun yem mahsulotlari ishlab chiqarish imkoniyatiga egamiz. Biz yem mahsulotlarimizni nafaqat Xorazm, balki Qoraqalpog'iston va butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Yaqin kunlarda mahsulotlarimizni qo'shni davlatlar, jumladan Afg'oniston, Tojikiston hamda Turkmaniston davlatlariga eksport qilishni reja qildik. Jamoamizning asosiy maqsadi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholiga sifatli va arzon go'sht mahsulot